Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida navbatdagi matbuot anjumanini boshlaymiz. Xabarlaringiz bor, ko'pchilik o'qigan bo'lsa kerak, ko'rgan bo'lsa kerak. Bugundan boshlab, ya'ni joriy yilning 22-avgustidan boshlab tashabbusli byudjet jarayonlarining 2-mavsum doirasida ovoz berish bosqichiga start berildi. Demak, bugungi matbuot anjumanimizda aynan tashabbusli byudjet doirasida start berilish bilan bog'liq masalalarga batafsil to'xtalib o'tiladi hamda yangiliklar, o'zgarishlar va jamoatchilikni, jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga javob qaytariladi. Demak, bugungi matbuot anjumanida ishtirok etayotgan spikerlarimizdan tanishtirib o'taman. Iqtisodiyot va moliya vazirligi Davlat byudjeti siyosati departamenti direktori o'rinbosari Shohruh Ishanqulov, Iqtisodiyot va moliya vazirligi bo'lim boshlig'i Azimjon Hasanov va Iqtisodiyot va moliya vazirligi bosh mutaxassisi Habibulla Hamidovlar bugun spiker sifatida qatnashyapti. Biz to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdamiz. Bizni UzReport hamda O'zbekiston telekanallari orqali kuzatib borishingiz mumkin. Savollar, takliflar bo'lsa bemalol yo'llash imkoniyatiga egasiz. Xo'sh, endi spikerlarimiz o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha ma'lumotlarni beradilar. Dastlab Shohruh Ishanqulovga so'z beramiz. Tashabbusli byudjet doirasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida qisqa ma'lumotlar beradi. Marhamat, Shohruh aka. Katta rahmat. Assalomu alaykum, yana bir bor. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, hurmatli kuzatuvchilar. Barchaga ma'lum, o'sha bugundan boshlab, demak, tashabbusli byudjet jarayonining 2-mavsumi doirasida ovoz berish bosqichiga start berildi. Bugungi sanadan boshlab endi bu 2-mavsum doirasida dastlab fuqarolarimiz tomonidan jami aytaylik 27 mingdan ortiq loyihalar ilgari surilgan bo'lsa, shulardan demak ovoz berish bosqichiga o'tgan 23 mingdan ortiq loyihalar, demak ovoz berish bosqichiga o'tgan, demak kerakli mezon talablariga javob bergan va o'sha moderatorlarimiz, demak ishchi komissiya tomonidan ma'qullangan loyihalar ovoz berish bosqichiga o'tkazilgan. Endi shuningdek mazkur jarayonlarga, demak g'olib loyihalarni o'sha moliyalashtirish uchun 2-mavsum doirasida demak 2 trillion so'm mablag'lar ajratish ko'zda turgan. Endi mazkur demak joriy mavsumni avvalgi mavsumlardan bir o'zgacha farqini birozgina tushuntirish beradigan bo'lsak, demak oldingi mavsumlarga nisbatan bu bosqichda, demak bu mavsum 4 ta bosqichdan iborat bo'ldi. Ya'ni dastlab o'sha 26 iyul sanalarida takliflar kiritish bosqichi bo'lgan bo'lsa, undan so'ng 26 va 15 avgust orasida, demak moderatsiya bosqichi, demak loyihalarni ko'rib chiqish, undan so'ng bitta qo'shimcha bosqich qo'shilgani bu 15 avgustdan 22 avgustga qadar saralashdan o'tgan loyihalar bo'yicha targ'ibot ishlarini olib borish bosqichi. Va undan so'ng, ya'ni bugungi sanadan boshlab 1-sentabrga qadar, yoki yana aniqroq aytadigan bo'lsak, 31 avgust sanasi 23:59, demak soat 23:59ga qadar ovoz berish jarayonlari bo'ladi. Ma'lumot o'rnida aytmoqchi edim, joriy yilni o'sha tashabbusli byudjet jarayonlarini 1-mavsumdan boshlab barchani xabari bor. Bir fuqaro bir ovoz, demak tamoyili joriy qilingan edi va ushbu tamoyil 2-mavsumda ham o'z nima deydi saqlab qolinadi. Bu tamoyil doimiy amal qiladi. Yana bir qo'shimcha ma'lumot aytmoqchi edimki, meni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati kengashining mana joriy yil 29 iyulda tegishli qarori qabul qilindi. Bu qaror shu asosan shu tashabbusli byudjet jarayonini o'tkazish bo'yicha amaldagi tartibga bir qator o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni nazarda tutadi. O'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni bir batafsil ma'lumot berishdi. Hamkasbimiz Hasanov Azimjonga so'z beraman. Shu qaror doirasida kiritilgan o'zgartirishlarga batafsil to'xtalib o'tadi. Rahmat. Marhamat, Azimjon aka, biz tashabbusli byudjet bo'yicha dastlabki boshlangan paytda matbuot anjumani qildik, odamlarga tushuntirdik. Turli bosqichlarni bosib o'tdik. Qisqa vaqtda
turli savollar bo'ldi. Mana sekin-sekin o'zgarishlar kiritilib, yangiliklar kiritilib, shu eng nima deydi, optimal yo'nalish, optimal yo'l tanlab olinyapti. Marhamat, oxirgi o'zgarishlar bo'yicha marhamat Azimjon. Rahmat. Assalomu alaykum, matbuot anjuman ishtirokchilari. Darhaqiqat, yuqorida aytib o'tilganidek, tashabbusli budjet jarayoni mavsumdan mavsumga yoki yildan yilga takomillashib bormoqda va bunda bevosita shu faollar, fuqarolar yoki shu deputatlar, jamoat vakillari tomonidan taklif etilayotgan o'sha takliflar asosida jarayonga tuzatish va qo'shimchalar kiritib borilmoqda. Xususan mana yuqorida aytib o'tilganidek, joriy yilda o'sha Oliy Majlis Senat kengashining 787-qaroriga asosan tashabbusli budjet jarayonining amaldagi tartibiga bir qator o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Kiritilgan o'zgartirishlar amaldagi tartibga bir yangi nima deydi qoidalarni joriy etib, qo'shimcha qulayliklar va fuqarolar uchun qo'shimcha bir imkoniyatlarni yaratadi. Jumladan, endilikda ketma-ket 2 mavsum doirasida g'olib bo'lgan mahalla yoki tashkilotlar kelgusi 2 mavsum doirasida loyiha kiritish imkoniyati cheklanadi. Ya'ni ushbu mahallalar uchun tanaffus joriy etiladi. Bu esa o'z navbatida har mavsum davomida g'olib bo'lib kelayotgan aholi soni yirik bo'lgan mahallalarning vaqtincha ishtirok etish imkoniyatini cheklagan holda o'z navbatida kichik va aholi soni kam bo'lgan mahallalarni g'olib bo'lish imkoniyatini yaratadi. Bundan tashqari juda ko'p shu muhokamalarga sabab bo'layotgan ijtimoiy tarmoqlarda bir yoritilayotgan holatlardan biri, ya'ni salbiy holatlardan biri bu o'sha budjet tashkiloti xodimlarining ovoz yig'ish bosqichida shu majburiy ovoz yig'ilishga jalb etilish holati edi va mazkur salbiy holatni oldini olish bo'yicha ham bir qator qo'shimchalar kiritildi va jumladan endilikda majburiy ovoz berishga jalb etish holatini qayd etish bo'yicha alohida bir qaynoq liniya, ya'ni ishonch telefoni ishga tushirildi. Ya'ni 1282 raqamiga qo'ng'iroq qilgan holda fuqarolar yoki o'sha budjet tashkiloti xodimlari agar majburiy mehnatga, ya'ni majburiy ovoz berishga jalb etiladigan bo'lsa, albatta bu bo'yicha xabar berishlari mumkin bo'ladi. Va qonunchilikda ham bu kabi holatlarni oldini olish, bartaraf etish bo'yicha normalar kiritildi. Ya'ni endilikda majburiy ovoz berishga jalb etilgan loyihalar bo'yicha Iqtisodiyot Moliya vazirligi o'sha tegishli tuman shahar xalq deputatlari kengashiga taqdimnoma kiritadi va o'z navbatida agar holat o'z taqdimini topadigan bo'lsa, tasdiqini topadigan bo'lsa, ushbu loyiha ovoz berish jarayonidan chetlatiladi. Hattoki agar g'olib deb topilgan loyiha bo'ladigan bo'lsa, u g'oliblar safidan ham chiqariladi. Shu kabi nima deydi, qattiqroq choralar ko'riladiki, ya'ni aynan shu tashabbusli budjet jarayonida majburiy ovoz berish kabi holatlarni oldini olish va bartaraf etish bo'yicha shunday bir o'zgartirishlar kiritildi. Bundan tashqari yana bir qo'shimcha yangilik, bu fuqarolar uchun ham juda bir yaxshi imkoniyat, ya'ni endilikda tashabbusli budjet jarayonini ovoz berish bosqichi yakunlangandan keyin har bir tuman shaharda g'olib loyihalar e'lon qilingandan so'ng g'olib loyihalardan keyingi mablag' yetmagan o'sha loyihalarga, aytaylik 10 million yoki 15 million so'm yetmay qolgan bo'lsa, ushbu mablag'larni tegishli tuman shahar hokimliklari qo'shimcha tarzda ajratadigan bo'lsa, ushbu loyihalar ham g'olib sifatida e'lon qilinishi imkoniyati berilmoqda. Birinchi mavsumni misol qilib aytadigan bo'lsak, 50 dan ortiq loyihalarga 5 milliondan 50 million so'mgacha bo'lgan mablag'lar yetmay qolgan edi va 2 ming yoki 3 mingtaga yaqin ovoz to'plagan bo'lishiga qaramasdan ushbu loyihalar o'sha g'oliblar safidan joy olmaganligi, bu o'sha ko'pchilik fuqarolarda bir nima deydi, g'olib bo'lish imkoniyatini boy berganlik hissi uyg'otdi va natijada fuqarolar tomonidan, deputatlar tomonidan kelib tushgan takliflarni inobatga olgan holda endilikda qo'shimcha mablag' ajratish orqali ushbu loyihalarni ham g'olib deb topish imkoniyati berilmoqda. Va so'nggi asosiy o'zgartirishlardan biri, endilikda har bir g'olib deb topilgan loyihalar bevosita ishchi komissiyalar tomonidan har oy joyiga chiqqan holda o'rganiladi va ochiq budjet portalida fotosuratlarni yuklagan holda shu fuqarolar uchun kuzatib borish imkoniyati yaratiladi. Asosiy o'zgartirishlar shu. Katta rahmat. O'sha budjet tashkilotlari tomonidan majburlash bilan bog'liq holatlar adashmasam Navoiyda bo'ldi. O'tgan safar bandlik va kamolik sotish bandlik vaziri o'rinbosari ham qatnashganda shu masalaga ham to'xtaldi. O'sha Davlat mehnat inspeksiyasi tomonidan unga ko'rilgan chora, hokim o'rinbosariga nisbatan ko'rilgan chora va bundan keyin ham bu masalaga juda qat'iy e'tibor qaratish haqida alohida ta'kidlab o'tdi. O'ylaymanki, bu masalada boshqa vazirlik idoralari ham hamkorlik yaxshi yo'lga qo'yilgan. Endi demak, qaysi sohalarga ajratilayotgan mablag'lar bilan bog'liq masala, hududlar bilan bog'liq masala bo'yicha Habibulloh Hamidov ma'lumotlar beradi, keyin savol-javoblarga o'tamiz. Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjuman qatnashchilari, hurmatli
kuzatuvchilar. Ruxsat bersanglar, tashabbusli budjet jarayonlarining joriy yil 2-chi mavsumida fuqarolarimiz tomonidan kelib chiqqan takliflari bo'yicha ma'lumot beradigan bo'lsam, ruxsatingiz bilan. Joriy yil 2-chi mavsumiga respublika bo'yicha sarhisob qiladigan bo'lsak, eng ko'p kelib tushgan takliflarni birinchi o'rinda Qoraqalpog'iston Respublikasi, ikkinchi o'rinda Andijon viloyati va uchinchi o'rinda esa Buxoro viloyati tashkil etdi. Va aynan fuqarolarimiz tomonidan respublika bo'yicha jami 27 mingdan ortiq takliflar kelib tushgan bo'lsa, ovoz berish bosqichiga, ya'ni yuqorida aytib o'tilgandek, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senat Kengashi tomonidan tasdiqlangan tegishli qarorga asosan, ya'ni u yerda belgilangan mezonli talablardan kelib chiqqan holda takliflar saralash bosqichiga o'tkazilib, 27 mingdan ortiq kelib tushgan takliflardan 23246-tasi ovoz berish jarayonlariga o'tkazildi. Ovoz berish jarayonlariga o'tkazilgan takliflarni sohalar kesimida sarhisob qiladigan bo'lsak, birinchi o'rinda umumta'lim maktablarini ta'mirlash va moddiy texnik bazasini yaxshilash, ikkinchi o'rinda esa ichki yo'llarni ta'mirlash, ikkinchi o'rinda esa umumta'lim maktablarini ta'mirlash va moddiy texnik bazasini yaxshilash, uchinchi o'rinda esa maktabgacha ta'lim, ya'ni bog'cha muassasalarini ta'mirlash va ularni moddiy texnik bazasini yaxshilash kabi takliflar. Keyingi o'rinlarni esa albatta tibbiyot tashkilotlari, ichimlik suvi, oqibat tizimi va ko'cha chiroqlarini ta'mirlash va boshqa ijtimoiy muammolarni o'zida aks etgan takliflar birinchidan joy olgan va ovoz berish jarayonlari yakuniga ko'ra aynan g'olib deb topiladigan takliflarga 2 trillion so'mdan ortiq mablag'lar yo'naltirilishi rejalashtirilgan. Ma'lumot sifatida shuni aytib o'tish lozimki, tashabbusli budjet jarayonlarida takliflari saralashdan o'tmagan yoki ovoz berish yakunlariga ko'ra g'olib deb topilmagan takliflarni ham aynan fuqarolarimiz shuni bilishlari lozim. So'nggi vaqtlarda shu ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan asosiy e'tirozlardan biri shuki, g'olib deb topilmagan takliflar e'tibordan chetda qoladimi? Ya'ni tashabbusli budjet jarayonlari bu yurtimizdagi barcha ijtimoiy muammolarni hal etuvchi yagona mexanizm emas. Ya'ni bu har yilgi davlat byudjeti to'g'risidagi tasdiqlangan qonunga asosan o'sha qonun doirasida an'anaviy byudjet tizimiga muvofiq xarajatlar har bitta soha vazirlik idoralari tomonidan yo'naltiriladi mablag'lar va tashabbusli byudjet jarayonlari esa bu aynan fuqarolarimizni byudjet mablag'larining bir qismini o'zlarining takliflari, o'zlarining tashabbuslari hisobiga bir ijtimoiy muammolarni hal etilishi uchun qo'shimcha bir mexanizm sifatida xizmat qilib kelmoqda. Rahmat ma'lumotlar uchun spikerlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Marhamat, mavzu bo'yicha savol-javoblarga o'tamiz. Undan oldin O'zbekiston telekanalida navbatdagi jonli efirlar bor ekan. O'shaning uchun O'zbekiston telekanalida efir yakunlanadi. UzReport telekanalida jonli efir davom etadi. Assalomu alaykum. Bir nechta savollarim bor edi. Mana o'tgan yildan boshlab bir ovoz, bir fuqaro, bir ovoz tamoyili yo'lga qo'yildi. Bu yo'lga qo'yilgandan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Bu o'zini samarasini berdimi? Men shu o'rinda shu bir taklifni o'ylab qoldimda. O'sha paytda bir fuqaro bir ovoz paytida bitta fuqaro bitta loyihaga ovoz bersa, ikkinchi bir boshqa bir loyihaga ovoz bera olmaydigan holat kuzatildi-da. Menimcha mana shu nimani ham shu tamoyilni ham yana bir qayta ko'rib chiqib bir loyiha, bir ovoz deb o'zgartirsa bo'ladimi demoqchi edimda. Chunki mana misol uchun bitta fuqaro bitta loyihaga ovoz beradi, lekin yana bitta boshqa loyihaga ovoz berish mumkin, umuman boshqa. Bitta loyiha emas, boshqa bir loyihaga ovoz berish mumkin. Mana shu jarayonni ham bir o'ylab ko'rsa bo'ladi mana shu taklifni. Ikkinchi savolim, mana hozir ikkita mavsum doirasidagi tanaffus e'lon qilinishi ko'zda tutilayotgan ekan. Bu nima uchun kelgusi yildan boshlanishi ko'rsatilyapti? Bunga nima bir tayyorgarlik ko'rish kerakmi? Qanaqadir bir tartib ishlab chiqiladimi? Nima bo'ladi? Shu haqda bilmoqchi edim. Mana yana bir marta bitta nima yozilgan ekan, g'olib bo'lmagan loyihalarni ham qo'shimcha tarzda mana shu loyihasini amalga oshirish tartibi joriy qilinar ekan. Adashmasam, oldingi nimada ham mavsumda ham bitta iqtisodiyot va moliya vazirligi bergan xabarda shunaqa bir jadvalni ko'rgan edim. Kam ball, kam ovoz to'plagan loyihalar ham g'olib bo'ldi degan bir nima xabar tarqalgan edi. Menimcha bu hozir g'olib bo'lmagan loyihalarni qo'shimcha tarzda imkoniyat berilishi bu ishni davomimi? Keyin bu qanaqa tarzda bo'ladi? G'olib bo'lmagandan keyin u qaysi bir kriteriya yoki mezon asosida mana shu anaqaga g'olib sifatida e'lon qilinishi mumkin? Rahmat. Rahmat Zamir opa savollar uchun. Marhamat, Shohruh aka.
Avvalambor, rahmat savollaringiz uchun. Demak, savollarni bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, bir ovoz, bir fuqaro, bir loyiha. Shunaqa tamoyilga o'tsa bo'lmaydimi degan taklifingizga. Demak, endi jarayonning o'zini qaraydigan bo'lsak, bir fuqaro, bir ovoz, demak, tamoyil joriy qilingandan keyin fuqarolar o'z nomlaridagi 2-chi, 3-chi yoki 4-chi sim kartalari orqali ovoz berish imkoniyatlari cheklanadi. Ya'ni bu degani, ular bir marta ovoz berish huquqiga ega bo'ladi. Bir fuqaro bir ovoz tamoyilining asosiy mazmuni. Endi nimaga erishildi degan masalaga keladigan bo'lsak, aynan mana shu, demak, qayta-qayta ovoz berishlar jarayonini to'liq oldiga olindi. Ya'ni ovoz bergan fuqaroga agar bir marta ovoz berib bo'lgan bo'lsa, ikkinchi loyihaga ovoz berganda unga SMS xabar keladi. Hurmatli fuqaro, siz oldingi o'sha aniq telefon raqami ko'rsatiladi. Shu raqamingiz orqali, siz nomingizga rasmiylashtirgan shu raqamingiz orqali ovoz bergansiz degan mazmundagi SMS xabar keladi. Buni siz fikringizni tushundim, agar to'g'ri tushungan bo'lsam, siz aytmoqchi bo'ldingiz, bir fuqaro bitta loyihaga ovoz berdi. Lekin ikkinchi loyihaga ham ovoz beryapti. U unaqada biz har bir fuqaroni ovozini saqlab qola olmaymiz. Bir fuqaro bir ovoz tamoyilini mazmunni sal chetga chiqqan bo'ladi. Sababi bu siz hozir taklif qilayotgan yo'nalish oldingi yo'nalish, ya'ni har bir fuqaroni 2-3 ta sim kartalari orqali, nomerlar, telefon raqamlari orqali ovoz berish bilan bir xil mazmunga ega bo'lib qoladi. Va bu aytaylik loyiha tashabbuskorlarini mana hozir O'zbekiston Respublikasi Senatining kengashi qarori bilan tanishtirib o'tdilar. Unda asosiy maqsad, demak, fuqarolari yoki ovoz beruvchilari yoki aholisi kam bo'lgan mahalla hududlarini qo'llab-quvvatlashga asosiy e'tibor qaratilyapti. Agar loyihalar uchun fuqarolarga qo'shimcha imkoniyat beriladigan bo'lsa, bu senatimiz qarorida belgilangan tartib rag'batlantirish o'z samarasini bermay qo'yadi. Lekin avvalo rahmat taklifingiz uchun, buni yana bir o'ylab ko'ramiz. Endi ikkinchi masala tanaffus masalasi. Nega bu faqatgina keyingi yilni ikkinchi mavsumidan boshlanishi kerak? Vaqt kerakmi, tayyorgarlik kerakmi degan savolingizga. Senatda qarorida belgilangan tartibga ko'ra bir mahalla ketma-ket 2 ta mavsumda g'olib bo'lgan bo'lishi kerak tanaffusga ega bo'lishi uchun. Demak, qarorda belgilangan tartib e'lon qilinyapti. Demak, joriy yilning 2-chi mavsumidan oldin. 2-chi mavsum ovoz berish jarayonlari boshlanishidan oldin e'lon qilinyapti. Demak, bu o'sha qaysidir mahallani g'olib bo'lish imkoniyati, demak, 2-chi mavsumdan boshlanadi. 2-chi mavsumda, demak, joriy yil 2-chi mavsumda g'olib bo'lishi va 2025 yil keyingi yilni 1-chi mavsumda g'olib bo'lishi u ketma-ket 2 marta g'olib bo'lishini bir aniqlash imkonini beradi. Biz adolatlilik nuqtai nazaridan oldingi mavsumlarda ketma-ket g'olib bo'lganliklarini biz inobatga olib, ularga tanaffus berish nima deydi, unga yo'l qo'yilmaydi. Sababi qaror tartib endi o'zgartirish kiritildi. Shunga ko'ra tartib kuchga kirgandan keyin amal qiladi. Shuning uchun keyingi oldingi yillar inobatga olinmaydi. Endi mana shu joriy yil 2-chi mavsum va 25-yil 1-chi mavsum, o'shaning uchun inobatga olinyapti va 25-yil 2-chi mavsum uchun bu o'sha demak amal qilishi boshlaydi. Xo'sh, demak 3-chi masala bu g'olib bo'la olmagan loyihalar bo'yicha hozir hamkasbimiz Hasan Fazimjon qo'shimcha ma'lumot beradi. Rahmat. Birinchi savolga o'zgina bir qo'shimcha qilib ketmoqchi edim, ya'ni o'sha bitta fuqaro bitta ovoz beradi, lekin 2 ta loyihaga ham berish imkoniyati. Bu shunaqangi bir oldindan ko'rib bilib yeta olmaydigan bir salbiy oqibatlarni keltirib chiqarish mumkinki, masalan, bitta tumandagi 2 ta mahalla yoki umuman boshqa tumandagi 2 ta mahalla fuqarolarini til biriktirgan holda bevosita manfaati bo'lmagan holda ham ovoz sonini sun'iy ravishda manipulyatsiya qilish orqali ko'paytirish maqsadida birlashgan holda ovoz to'plashlarga olib kelishi mumkin. Mahallaga ovoz beradimi? Albatta, 2 ta mahalla bir-biriga ovoz yig'ib berish sharti bilan
shunaqangi bir ovozlar sonini sun'iy ko'paytirish kabi holatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Mahallada yashagan odam bitta muammoga ovoz berishi mumkin, misol uchun yo'l yoki maktab yoki bog'cha. Shunday. Endi asosiy 3-chi savolga o'tadigan bo'lsam, ya'ni g'olib bo'la olmagan loyihalarga qanday o'sha imkoniyat beriladi deganda, yuqorida aytib o'tganimizdek, o'sha amaldagi tartib bo'yicha har bir tuman shaharda o'z ajratilayotgan mablag' miqdori bor. Aytaylik 10 milliard so'm va ushbu tumanda 10 ta loyiha yutish kerak. Aytaylik 10 ta loyiha g'olib bo'lgandan keyin o'sha chizig'idan pastda turgan loyihalar, ya'ni chizig'idan pastda turgan birinchi loyihaga ajratilayotgan mablag'dan bir 50 million so'm yetmay qoldi yoki 100 million so'm yetmay qoldi. Ushbu yetmay qolgan mablag'ni tegishli tuman shahar hokimligi o'zining o'sha mahalliy byudjet qo'shimcha mablag' hisobidan ajratib bersa 10 kun davomida avtomatik tarzda ochiq byudjet portali ushbu loyihani ham g'olib sifatida, ya'ni qo'shimcha g'olib sifatida e'lon qiladi. Bunda siz aytayotgan o'sha oldin ham bir ko'rgandim jadval chiqqanda deyotgan holatingiz, bu bilishimiz bo'yicha 2023 yilda 1.5 mingdan ortiq ovoz to'plab g'olib bo'lamagan loyihalar bo'yicha joriy yilgi 2024 yil uchun davlat byudjetida qo'shimcha mablag'lar ko'zda tutilgan edi va bu bo'yicha ham yaqin kunlarda bir yangilik e'lon qilinadi rasmiy saytlarimiz orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali va ya'ni o'sha jihozlash bilan bog'liq bo'lgan 2023 yilda 1.5 mingdan ortiq ovoz to'plab yuta olmagan loyihalarni moliyalashtirish uchun mablag' ajratish masalalari ko'rib chiqilmoqda. Va bu to'ldirmoqchimisiz Zamir opa, mikrofonni bering. Savolingizga aniqlik kiritdingiz. Ham ovoz to'plaganlar ham g'olib bo'ldi degan bir nima xabar bor edi-da sizlarni nimada berilgan oldindan olingan ma'lumotda. Kam ovoz qo'shimcha tarzda mablag' ajratilgan holatlar bor, to'g'ri avvalgi mavsumlarda agar siz shuni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, hukumatning tegishli qarorlariga asosan o'sha 1.5 mingdan yoki 2 mingdan ortiq ovoz to'plagan, lekin yuta olmagan loyihalar uchun qo'shimcha mablag' ajratish holatlari kuzatilgan. Siz agar shuni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, lekin bu hozir yangi joriy etilayotgan amaliyot bundan sal boshqacharoq. Ya'ni har bir tuman shaharni o'zidagi g'olib bo'lmagan loyihalarni tegishli xalq deputatlari tuman shahar kengashlariga qo'shimcha vakolat berish orqali g'olib deb topish imkoniyati berilmoqda. Rahmat. Marhamat. Savol bormi? Assalomu alaykum. Qalampirus saytidan Xurkar Murtazayeva. O'zbekistonda open budjetga topshirilayotgan loyihalar soni yildan yilga keskin kamayishi kuzatilmoqda. Masalan, tashabbusli budjet joriy etilgan ilk yillarda, aytaylik 2022 yilning 1 mavsumida 69 mingta tashabbus ishtirok etgan bo'lsa, 2 mavsumda ular 61 mingtaga tushib qolgan. 2023 yil 1 mavsumda ishtirok etgan loyihalar soni ham 6 mingga qisqarib 55 ming bo'lgan. 2 mavsumda esa 49 ming bo'lgan. Mana 2024 yilda esa naq 10 mingtaga qisqarib 35 mingtaga tushib qolganini ko'rish mumkin. Agar har bir mavsumda g'olib bo'layotgan, ya'ni muammosi yechilayotgan mahallalar, loyihalar soni maksimum 2 ming ekanligini inobatga olsak, qolgan 5 ming, 6 ming, 8 mingta loyiha nima uchun qayta ishtirok etishni xohlamayapti? Bu aholining open budjetga bo'lgan ishonchi sekin-asta susayotganini anglatmaydimi? Va ikkinchi savolim, umuman tashabbusli budjet necha yilga mo'ljallangan? Aytaylik 10 yilga, 15 yilga. Qachon tugashi mumkin? Rahmat. Xo'p, demak, savolingiz uchun avvalo katta rahmat. Yillar davomida tahlillarni aytib o'tdingiz, loyihalar sonini kamayishini. Buni ijobiy tomonini aytishimiz mumkin, ya'ni bu o'sha hududdagi, o'zingiz ham ta'kidladingiz, hududdagi muammolarni hal bo'layotganligi yoki aholi tomonidan dolzarb deb bilayotgan muammolari mavsumdan mavsumga yoki yilma-yil demak o'z yechimini topayotganligi nuqtai nazaridan demak loyihalar soni yilma-yil kamayib boryapti. Buni biz demak fuqarolarning tashabbusli byudjetga bo'lgan ishonchi yoki e'tibori pasaymoqdami degan fikrdan ancha yiroqmiz. Sababi bizda o'sha faoliyatimiz davomida ham fuqarolarimizdan keladigan murojaatlardan bu narsani tushunsak, his qilsak bo'ladi. Ya'ni har bir loyiha bo'yicha uning demak yutgandan keyin amalga oshirish jarayonidagi ishtirokini yoki aytaylik o'sha loyihani amalga oshirish uchun mas'ul bo'lgan korxona yoki qanaqadir xususiy tadbirkorni faoliyatdan noroziligi, ya'ni jarayonga bevosita o'zi shaxsan yoki aytaylik jamoaviy ishtirok etish qiziqishi borligini
ko'pgina murojaatlardan biz ko'ramiz. Mana senatimiz qarorlarida ham shu narsa belgilab qo'yildi. Demak, loyihani yakunlangandan so'ng qabul qilib olish dallatnomasida bevosita tashabbus egasi va faollar va o'sha tegishli mahalla raislari imzolagan holda dasturga yuklashi demak tartibi joriy qilindi. Endi bu mana boyiga aytganim, fuqarolarni bizga yo'llagan murojaatlaridagi qiziqishlarini yoki muammolarini yechimi sifatida belgilandi. Endi loyiha umuman tashabbusi byudjet loyihasi qancha muddatga mo'ljallangan? 5 yil, 10 yil. Avvalo aytmoqchimiz, bu loyihani yuzaga kelishidan asosiy maqsad byudjet jarayonida fuqarolarning ishtirokini qo'llab-quvvatlash. Demak, fuqarolarimiz byudjetga bo'lgan qiziqishini orttirish, byudjet demak shakllanishi, uni ijrosi, mablag'lar sarflanishi, demak, byudjet daromadlari, shu kabi barcha ma'lumotlarga bo'lgan demak, qiziqishini, umuman shu jarayonda ishtirokini orttirish, shu bilan birga byudjet mablag'larini sarflashda o'z hissalarini qo'shish. Ya'ni byudjet xarajatlarining bir qismini, mana shu tashabbusi byudjet loyihasi uchun ajratilgan mablag'larning bir qismini sarflashda bevosita ishtirok etish. Mana shu imkoniyatlarni yaratish maqsadida bu loyiha tashkil etilgan. Bu loyiha ochiq aytishim mumkin, chegaralanmagan qanchadir muddatga deb bu loyiha davom etaveradi. Toki hududlarda o'sha muammolarni bartaraf, to'liq bartaraf etgunga qadar. Undan keyin ham tugab qoladi degan hozir fikrni ayta olmayman, no muddat chegaralanmagan. Inson bor ekanki, muammo bor, bu tashabbus byudjet tugamaydi demak. Uzr, birinchi savolga berilgan javobdan ko'nglim to'lmadi. Mana qo'shimcha bor ekan mutaxassislarda, lekin agar eshitib olasizmi, agar yana ko'nglingiz to'lmasa qo'shimcha savol berasiz. Marhamat. Rahmat. Ikkinchi savolga birinchi to'xtalib o'tmoqchi edim. Xabaringiz bor, 2030-yilga ko'rib tasdiqlangan davlat dasturimizda ham aynan tashabbusli byudjet jarayonlari uchun ajratilayotgan mablag'lar miqdorini 30 trillion so'mgacha oshirib borish nazarda tutilgan, ya'ni kamida 2030-yilgacha biz tashabbusli byudjet jarayonini birgalikda amalga oshirishni kuzatib boramiz va undan keyin ham yuqorida aytib o'tilgandek fuqarolarning endi ehtiyojlari tugamaydi, hududlarda muammo yakunlanib qolmaydi. O'z navbatida bugun qaysidir muammo nima deydi bartaraf etilgani bilan ertaga boshqasi yuzaga chiqadi va shundan kelib chiqib ushbu jarayon yildan yilga davom etaveradi. Birinchi savolga javob beradigan bo'lsam, ozgina qo'shimcha qilmoqchiman. Yuqorida aytib o'tganingizdek to'g'ri, dastlabki yillarda loyihalar soni 69 mingdan ortiqroq edi. Keyin 61-55 yuqoridagi sanab o'tganingiz raqamlar va endi shu joyda qo'shimcha qilib aytib o'taman, 69 mingta kelib tushgan loyihalarning aynan saralash bosqichida dastlabki yillar 58% qismi ovoz berish jarayoniga o'tkazilgan ishchi komissiya tomonidan. Ya'ni nima uchun? Ushbu shakllantirilgan loyihalarning yarmi, deyarli yarmi sifatsiz yoki duplikat deymiz, ya'ni bir-birini takrorlovchi loyihalar bo'lgan yoki shu kabi bir o'zining bir kamchiliklariga ega bo'lgan loyihalardan tashkil topgan. Va keyingi yil mana 61 mingta loyihaning 61%, 55 mingta loyihaning 60%, 49 mingta loyihaning 68%, undan keyingi 82% va mana joriy oxirgi mavsumning 85% loyihalari ovoz berish jarayoniga o'tkazilganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni loyihalarning umumiy kelib tushgan loyihalarning soni kamaygani bilan, lekin ovoz berishga jarayoniga o'tkazilayotgan loyihalarning ko'lami kengayib bormoqda. Bu nimani anglatadi? Bu ikkita narsani xulosa qilishimiz mumkin. Birinchidan, fuqarolar endilikda qanday loyihani shakllantirish kerakligini, uning nima deydi, talablarini o'rganib olishdi. Ya'ni jarayonda ishtirok etishning to'liq tartib-taomillari bilan uni tanishib, kerak bo'lsa shu mutaxassisga o'tib ketishdi. Ikkinchidan, endilikda har bir mahallaga boradigan bo'lsangiz, avvalgi yillarda, birinchi boshlangan yillarda har bir mahalladan 5-10 talab loyiha kirgan. Ya'ni har bitta ko'cha kerak bo'lsa o'zining loyihasini kiritgan. Endilikda borib so'raydigan bo'lsangiz mahalla raisidan, yo'q, biz 2-ta, 3-ta loyiha kiritmaymiz. Biz faqatgina bitta loyiha kiritamiz va bitta loyihaga ovoz beramiz degan javobni berishmoqda. Ularni kerak bo'lsa majburlab ham 2-3 ta loyiha kiritib bo'ldir. Kiritish imkoni yo'q. Bu degani, yana bir qo'shimcha statistika, 9447 ta mahalla mavjud bo'lsa respublika bo'yicha barcha mahallalar o'zini loyihasi bilan ishtirok etyapti. Ayrimlari 2-3 tadan kiritayapti, to'g'ri, lekin ayrimlari faqatgina bitta loyiha kiritamiz va bitta loyihaga ovoz berib, ertaga o'sha yutib chiqish imkoniyatimizni oshiramiz degan javob berishyapti. Shuning hisobiga ham biz aytayotgandek, o'sha mavsumdan mavsumga loyihalarning son jihatdan kamayotgan bo'lishi mumkin, lekin sifat jihatdan bularni naborot aksincha oshib bormoqda sifati.
Rahmat. Qo'shimcha savol yo'qmi? Xo'p, sifat masalasi bo'yicha ko'p savol bo'ladi. Har doimgidek, hozir biz Telegram manzillarimizga ham yozishibdi. Umuman tashabbusli byudjet doirasida qilingan ishlarni sifati masalasi ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p ko'ramiz. O'sha deylik, mahallani o'sha yo'llarni ta'mirlash, asfaltlash bilan bog'liq masalada sifatni pastligi. Bu masala bo'yicha qanday yangiliklar bor? Ya'ni qilingan ishlarni sifati va aholini roziligi undan. Marhamat. Rahmat. Boya oldiroq ham bir demak, O'zbekiston Respublikasi Senat Kengashining qarori bo'yicha kiritilgan o'zgarishlarga to'xtalib o'tildik. Mashhur o'zgarishlar doirasida biz e'tibor beradigan bo'lsak, fuqarolarning o'sha qilingan ishni sifatiga baho berishdagi ishtiroki rag'batlantirildi. Ya'ni demak, g'olib bo'lgan loyiha amalga oshirilgandan so'ng u yakunlandi degan xulosani beruvchi oxirgi o'sha dalolatnomani imzolanishida bevosita loyiha tashabbuskori, mahalla raisi hamda o'sha loyihaga qiziqish bildirgan o'sha mahalla faollari ishtirokida demak dalolatnoma imzolanishi tartibi belgilandi. Demak, mana bu aytaylik, dalolatnoma imzolanmadi degan holatda biz tushunishimiz mumkinki, demak loyihaning sifatida muammolar bor. Demak, amalga oshirilgani bo'yicha muammolar bor. Va o'sha tadbirkor tomonidan agar loyiha amalga oshirilayotgan bo'lsa, uning ham shu loyihani to'liq topshirib, o'sha qilgan xarajatlarini qoplash uchun mablag'larni olishiga u ham qiziqish borligi va manfaatdorligini nuqtai nazardan sifatga ko'proq e'tibor berishi va sifatsiz ishlarni bajarilishini keskin kamaytirishga bu bevosita turtki bo'ladi. Xo'p, rahmat. Yana bitta masala, mana o'tgan galgi ovoz berish jarayonlari bilan solishtiradigan bo'lsak, vazirlikning o'zini ham qandaydir kutilmalari bo'lish kerak. Deylik, o'sha axborot rezonansi bilan bog'liq misol uchun o'tgan safar mana aytdik, byudjet tashkilotlarini ovoz berishga majburlash bilan bog'liq holat yoki o'sha ko'chalarda bir tartibsizliklarni yuzaga keltirib, turli xil ichimliklarni ya'ni ichimliklarni berib ovoz berish jarayonlariga jalb qilish bilan bog'liq holat va bu ovoz berish jarayonida fuqarolar nimaga e'tibor berish kerak va vazirlik qaysi joyida bir muammo chiqishi mumkin yoki rezonans chiqishi mumkin degan xavotiri bor yoki qanaqadir bir kutilmalari bor. Shu haqda ham bir ma'lumot bersangiz, agar keyin boshqa savollar bo'lmasa yakunlaymiz. Marhamat. Rahmat savolingiz uchun. Juda ham bugungi kunda dolzarb bo'lgan savol, ya'ni fuqarolarimiz ovoz berishda nimalarga e'tibor berish kerak. Yuqorida aytib o'tilgandek, joriy yildan bir fuqaro bir ovoz tamoyili joriy etilgan. Bunda fuqarolarimizdan ham iltimos bo'lardi. Bu ovoz berish jarayonida turli xil bir nima deydi, qalloblarga to'g'ri kelib qolish holatlari bo'lyapti. Ovoz yig'ib beraman degan ma'noda yoki o'sha juda ham ko'p miqdorda sim karta sotib olib, keyinchalik ushbu sim kartalardan ovoz berishda foydalana olmay qolayotgan, katta-katta mablag'ga kuyib qolayotgan fuqarolarimiz bor. Fuqarolarimizga shuning uchun bir ham taklif bo'ladi, ham maslahat bo'lardiki, ovoz berish jarayonida hammasi bizda shaffof ochiq byudjet portalida va haqqoniy o'tkaziladi. Shuning uchun imkon qadar bu kabi nima deydi, notariy yo'llarga bormasdan fuqarolar o'rtasida to'g'ri tushuntirishlarni, targ'ibot tashviqotlarni o'tkazgan holda ovoz berish maslahat beriladi. Va yuqorida aytilganga o'xshagan bir noqonuniy yo'llar bilan ovoz yig'ish holatlari aniqlangan bo'lsa, keyinchalik baribir ushbu ovozlar bekor qilinadi. O'zi uning imkoni ham yo'q, lekin o'sha boya aytilgandek, har xil qalloblarni qo'lga tushib qolib, pulniga aldanib qolish holatlari bo'lishi mumkin. Yana bir qo'shimcha, hamkasimiz ta'kidlagandek, fuqarolarimizga yana bir bor tushuntirish va demak so'rov bo'lardi. Ya'niki ovoz berayotganda shu o'zlari ma'qul deb topgan, haqiqatda bilgan loyihalarga ovoz berishsa, agarki o'sha demak ularni majburlash holatlari kuzatilayotgan bo'lsa, ovoz berishda o'zlari xohlagan loyihaga ovoz bera olmaslik holatlari, har xil vaziyat demak ular uchun yoqimsiz bo'lgan, demak majburlash holatlari bo'ladigan bo'lsa, ishonch telefonlari tashkil etilgan, ya'ni o'sha kambag'allik qisqartirish va bandlik vazirligi tomonidan tashkil etilgan va buni o'sha ishonch telefonlari orqali tushgan murojaatlardan
holatlar to'liq o'rganiladi. Ya'ni bu demak loyiha bo'yicha ma'lumot dastlab iqtisod o'sha kambag'allik qisqartirish va bandlik vazirligiga kelib tushadigan bo'lsa, parallel ravishda bir vaqtda o'zida iqtisod moliya vazirligiga ham ushbu loyiha bo'yicha ma'lumot kelib tushadi. Va biz tomonimizdan o'sha loyiha tegishli bo'lgan mahalla, o'sha tuman shaharlarning xalq deputatlari kengashlariga biz tomonidan taqdimnoma kiritiladi. Iltimos, mana shu loyiha bo'yicha demak majburlash holatlari kuzatilgan ekan, shunga murojaat kelib tushdi. Iltimos, shu loyihani o'rganib, o'z xulosangizni bering degan mazmunda beriladi. Va o'sha xalq deputatlari kengashlari tomonidan demak o'rganilib, holat tasdiqlanishi yoki tasdiqlanmasligiga qarab loyiha ovoz beruvchilar safidan yoki g'oliblar safidan chiqarilish yoki qoldirilish masalasi ko'rib chiqiladi. Yana savol paydo bo'ldi. Haqiqatan ham tashabbusli budjet jarayoni haqiqatan yaxshi tashkil etilgan, aholining ko'plab muammolarini hal etayotganini tan olish kerak, lekin shu bilan birga mahalliy hokimliklar uchun tashabbusli budjet bir bahona o'laroq ham xizmat qilayotganini aytib o'tish kerak. Aytaylik, qaysidir bir chekka qishloqning kam aholi yashaydigan hudud vakillari mahalliy hokimiyat eshigiga borib, o'zining qaysidir zarur muammosini hal qilishini so'rayotganda, hokimiyat vakillari ularga mazkur muammoni hal qilish uchun tashabbusli budjetda ishtirok etishini so'raydi. Va bu jarayonda har yili budjetdan milliardlab pul oladigan mahalliy hokimliklar aholining muammolarini hal qilishi uchun faqat tashabbusli budjetga tayanib qolmasligini Iqtisodiyot vazirligi qandaydir usulda tanbihlar berganmi yoki shunday niyati bormi demoqchiman. Rahmat savolingiz uchun. Endi bu holatlarda Iqtisodiyot moliya vazirligi tomonidan o'sha har mavsum boshlanishida, davomida va yakunlangandan so'ng hududlar bilan demak virtual onlayn yoki offlayn yig'ilishlar tashkil etiladi. Va o'sha jarayonda bu nafaqat tashabbusli byudjet, siz ta'kidlagandek boshqa yo'nalishdagi xarajatlarni amalga oshirilishida fuqarolarimizga umuman mahalliy byudjetni o'zida qaysi maqsadlar uchun rejalashtirib berilgan mablag'lar bo'ladigan bo'lsa, ularning sarflanishi, manzilliligi bu borada hattoki bizda o'sha hamkasblarimiz hududlarga chiqqan holatda shu holatlarni o'rganib chiqmoqdamiz. Bugungi kunda bu holat demak jadal sur'atlarda bo'lyapti. Oldingi yillarda ham hududga chiqib o'rganishlar bo'lgan. Endi mahalliy hokimliklarga bu kabi holatlar, demak, fuqarolar tomonidan murojaatlar kelib tushadigan bo'lsa, biz bevosita mahalliy hokimliklarga bu holatlarni bartaraf etishliklari va bu holatga yo'l qo'ymasliklari so'rab, albatta ular bilan gaplashiladi. Bundan keyin ham Iqtisodiyot moliya vazirligi bu holatlarga qarshi turadi. Yana bitta savol beray. Bering, mayli, bering. Murojaatlar, loyihalar, ya'ni ishtirok etayotgan tashabbuslar orasida juda achinarli tashabbuslar ham bor. Aytaylik, 30 yildan beri ta'mirlanmagan yo'l, 25 yildan beri suv yetib bormagan qishloq, shunga o'xshash loyihalar. Mana shunday loyihalarni agar ishtirok etayotganini ko'rganingizda qandaydir vazirlik vakillari sifatida ko'nglingizdan nimalardir o'tmaydimi? Ya'ni 30 yildan beri bitta aholining muammosini hal qilinmagani uchun va shu tizimga javobgar, shu tizimga pul ajratish kerak bo'lgan shaxslar sifatida qandaydir ishlaringizdan nimadir o'tmaydimi demoqchiman. Ha, shu. Alam bor, savol uchun kattakon rahmat. Juda ham bir dolzarb savol ko'tardingiz. Bu savolga javob berishdan oldin bir qisqacha anaqa o'zimni bir bo'lgan voqeani aytib o'tmoqchiman. Aynan qaysi hududligini aytib o'tmayman, ya'ni bir mahalla fuqarolari yig'in tomonidan yana juda ham bir uyushqoq fuqarolar o'zlarini har mavsumda taklif kiritib, o'sha mahallani hattoki gazlashtirish tizimi, suv, oqova suv, svet, energetik masalalari, asfalt masalalari hal bo'lganki, bir yilda masalan 2 marotaba yoki 3 marotaba ko'pkari o'tkazish uchun o'sha anu yonligida joylashgan tog' manziliga ko'pkari o'tkazishga bir yilda 2 marotaba 3 marotaba toqqa chiqishar ekan. Shu darajada mahallada muammo qolmaganki, o'sha ko'pkari o'tkazish uchun toqqa chiqishayotganda yo'lni asfalt qildirish, to'g'ri loyli yo'l bo'lgan, asfalt qildirish. Lekin yonligidagi mahallada esa, aynan yonli boshqa mahalla fuqarolar yig'inida o'sha maktabga boradigan joylarda fuqarolarimiz bolalar o'sha loyli ko'chalardan o'tishga majbur bo'lish holatlari kuzatildi. Endi albatta bu narsani bir inson sifatida
loyihani dolzarbligi sifatida har bir o'ylaymiz, bu bo'yicha yechimlar qidiryapmiz. Yig'ilish boshida aytib o'tildiki, rahbarimiz tomonlaridan, ya'ni yangi qabul qilingan Oliy Majlis Senat kengashi tomonidan 787 sonli qarorga asosan takliflar mana shunday yutish qobiliyatiga ega bo'lgan, yutish qobiliyati past takliflarni ham olib chiqish, ular takliflarga ham moliyalashtirishni osonlashtirish maqsadida aynan ketma-ket ikkita mavsumda g'olib bo'lgan mahalla yoki tashkilotlarga yana ikkita mavsum tanaffus e'lon qilish tartibi joriy etildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad ham aynan siz aytgan loyihasi dolzabroq muammosi har kimni o'sha bir ko'rganda etini junjikatgan muammolarni ham tezroq bartaraf etish va shu kabi muammolarni ham moliyalashtirishni tezlashtirish maqsadida aynan mana shu mexanizm ishga tushirildi. Menimcha yakunlasak bo'ladi bugungi matbuot anjumanida ishtirok uchun. Vazirlik vakillariga, jurnalistlarga minnatdorchilik bildiramiz. Aholi vakillaridan, fuqarolarimizdan ham iltimos qilamiz. Tashabbusli byudjet jarayonlarida faol ishtirok etish va boya mana Azimjon aka aytib o'tganlaridek qonuniy yo'llardan va oxirgi kiritilgan o'zgarishlardan boxabar bo'lsa, ertaga o'zlari pul mablag'lari kuyib qolmasligi yoki aldanmasliklarini oldi olinadi. Katta rahmat, sog' bo'linglar.